Voy vo, Garri Potterni uyiga o'xshar ekan. Ramazon aytib kel, voy bo'ldi, брат, hazillashdim. Qochish kerak. Брат im, mana sherigingiz otmadim, qarang. Yompo keldi, qoch. Voy, tepaga kimdir chiqib ol. Men emasu. Va tusha, ko'zingga o'laymi o'lgur, meni jaymi? Брат im, men sizni otmayman, bo'ptimi? Unutmang meni. Chiroyli joy ekan, a. Vuy. Meni Брат im, брат im aytdi, men bor ekanman desa, hech kim yo'q ekan. Yor yor yoring, uy. Uyami? Voy vo, kavshanishini oshnamga o'xshaydi. Karvon ko'rdim tuyalari. Voy, bu nima? Voy, voy, mana olib qochib ketdi. Tir, tir, hat, hat jonivor. Tog'arov qo'ysam uzolma. Voy, брат, otmang, voy, otib tashladi. Zo'r gap aytaymi? Oilam, shu kungacha mani поддержка qilganinglar uchun kattakon rahmat. Ramazon oyi munosabati bilan поддержка sizlardan, xayrli tarqatish mendan. Oilam, ushbu videoga like bosib, kommentariyaga o'z IDingizni yozib keting. Men qo'limdan kelgancha hammaga UC tashlashga harakat qilaman. Va albatta, oilam, agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki inshaalloh shu oy 200 ga bo'lamiz. Hammaga.